Bojalar Community. Juma 20:30'da. Karek karek koşu illa karek oturuştan karek. Uzbekistan'a 초대해 주셔서. 좋은 방송 멋진 방송 초대해 주셔서 너무 감사하고 영광스럽게 생각합니다. 감사합니다. 누나 콥 가빠르마 되고. 화합 소리다. 스탑. 마콤날 무슨 고쇼 이렇게는. 유라임다. Bu shaxta to'xtatamiz, mana unga uylanmaysiz. Boriga baraka, 3 ta bolasini qo'shib beraman, olasanmi? Rahmat, rahmat. Nima o'zi bio plan bir? Marajni Davronboy. Bio plan bir, o'zimizning mahsulot. Zo'r TV da tomosha qiling.